Hozirgi kunda bunaqa sifatdagi mollarni topish juda ham qiyin. Eiffel brendidan paytida 160 dollardan оптом ga sotilgan mahsulotimiz 50% chegirmaga tushdi. Hozir video обзор qilib ko'rsatib beraman. Mana shunaqa подарочный коробка da bo'ladi. Piyolasi. Qaranglar, gullarini, naqshlarini toza tilla zar, titan zar emas. 8% li tilla suv ishlatilgan. Ichlaridagi zarlarni ham qaranglar, farforlari ham juda ham oppoq. Набор da 12 dona bo'ladi. Bunisi kosasi bo'ladi. Набор da kosasi ham 12 dona bo'ladi. Navbat tarelkasiga keldi. Tarelkasi 7-9 li. Сервировочный размер da bo'ladi. Bu 7 li tarelkasi, tillalarini qaranglar, yonib turibdi. O'rtalariga ham mana shunaqa naqsh tushirilgan. Juda ham chiroyli ishlangan, original mahsulot. Bunisi 9 размер dagi tarelkasi, сервировочный размер da 7 bilan 9 ni сервировка qilib, bemalol dasturxoninglarni yasataverasizlar. Набор da 12 dona bo'ladi 9ligidan ham. Buni салатница si bo'ladi. Shunaqa formalari to'rtburchak chiroyli formada ishlangan. Салатница ni ham o'rtasiga naqsh tushirilgan. Tillolarini qaranglar. Hozirgi kunda bunaqa sifatdagi mollarni topish juda ham qiyin. Bunisi мясной lar uchun овальный si, овальный sidan набор da 4 ta dona bo'ladi. Овальный si ham juda ham chiroyli ishlangan. Bunisi choynigi bo'ladi. Choynigidan набор da 2 dona bo'ladi. Qaranglar, juda ham chiroyli ishlangan. Mana shunaqa подарочный коробка da bo'lgan original mahsulotimizni hozirgi kunda 50% скидка da 80 dollardan bemalol biz Velmona Посуда do'konimizga kelib xarid qilib ketsanglar bo'ladi. Xohlasangiz mana shunaqa молочный rangi bor, xohlasangiz kumush цвет dan ham qilib bera olamiz. 12 ta viloyat bo'ylab доставка xizmatlarimiz ham bor. Uyingizgacha yetkazib ham beramiz. Hammanglarni Velmona Посуда do'konimizda kutib qolamiz.